Karantin talablari amalda bo'lgan shu kunlarda ayrim kimsalarning o'z manfaatini o'ylab qilayotgan xatti-harakatlari oqlab bo'lmaydigan holat aslida. Tanasini sotayotgan qizlarning tiyilmayotgani va garchi massaj xizmatiga taqiq qo'yilgan bo'lsa-da, uni niqob qilib fohishalik qilayotganiga duch kelinmoqda. Shayxontohur tumanida ana shunday fohish ish bilan shug'ullanayotganlar faoliyatiga chek qo'yish maqsadida tezkor guruh tomonidan tadbir o'tkazildi. Spa salonini Ha, ishlo. Ishlasizlarmi, keni? Ha, ishlayapman. Qayerda joylashgansizlar? Sebzorda. Sebzor, qayerda tushuntirib olasizmi adresni? Qachon kelmoqchisiz? Bir yarim soatda hozir men Ganga dedim. Yarim soatlarda. Ganga mo'sqon tushingizdek. Xo'p. Maski kelib telefon qiling bo'ldi. O'sha bom nomi bormi nomi? Nima? Nom ismi bormi, nomi bormi, nomi? Yo'q, nomi yo'q. Mostdan tushib o'n tarafdimda-da. Ha. Pullari har xilmi, narxlari? 3800 so'mgacha. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hozir borib o'zimiz tanlaymiz yo'g'ini. Ha. Bo'ldi, rahmat. Yaxshimisiz? Ha, nima bo'ldi? Ishlasam bu qiz bola. Kim qiz bola? Hamma kiyimda bitta bu yechim bo'lgan buni. Ne ovozsiz, menga qarang. Qoch. O'chirmang ovozlaringni, beringlar menga telefonni. Beringlar. Yo'q, kimdir telefon. Yo'q, zaq, moy suqa manichis. Yo, yo, ma'ni. Bu bola. Ma'ni. Qilish uchun olin, intim uchun olin. Sir. Mana. Bo'ladi-a? İntim pulish uchun olingan pulni. Yo, intim men bilmayman, intim bo'lgan. Opa, hozir buni pechatlaymiz. Hozir, хорошо. Hozir bizda hamma narsaning zapisi bor. Hamma narsani biz isbotlaymiz. Yuridik tomonidan sizga keltirib beraman. Yo, mayli. Yo'q, ishlangan. Yo'q. To'g'rimi? Xo'r deylar mana, kelinglar. Massaj xizmati niqobi ostida faoliyat olib borayotgan nafs bandalari o'zlarining har qancha oqlamasinlar, telefon orqali suhbatlar va bu yerga jam bo'lganlarni ro'kach qilgan maqsad muddaolari aniq emasligi ularni fohishalikdan boshqa ish bilan mashg'ul emasliklaridan dalolatdir. $100 nima oldingiz? Massajga? Massaj qilish huquqini beruvchi birorta hujjatlaring bormi hozir sizlarda? Yo'qmi? Faqat massajni $100? Kim massaj qilmoqchi? Buni intim so'radilar. Keyin men aytdim bu qizga. Bularni klienti deb o'ylabman men, doim keladigan klient. Xo'p, mana siz pulni olib $100 oldingiz. $100 kimga berdingiz keyin? $100 pul qo'lidan olding. Bularni qo'lda $100 oldingiz, to'g'rimi? $100 massaj uchun oldingiz, to'g'rimi? Bu qizlarga nech pul bermoqchi edingiz? O'shani men qo'liga bermoqchi edim, men olib qo'ydim. Ha, siz olmoqchi emas edingiz $100. Yo'q. Qizga bermoqchi edingiz. Ha? To'g'rimi? Sizga qanaqa massaj dedi? Xalqi massaj bordi, 300 mingdan 800 minggacha. Xo'p. Bu yoqqa keldi, intim tugatdi. Yoqchi rozi bo'ldi. Mehmonim, ukam o'zim bilan. Xorazm. Mana qabari 25 soatda chiqib turmaymiz bizami? To'g'ri. Qulachlan. Xorazmdan mehmonim kelgan. O'zi sizlarga intim yetkazib qo'yaman. Nima bor? Bormi xo'sh narsa? Klassik kelsa, intim mashina beradi, shu yerda bormiz. Yetib borsa, endi bir xat bilan berish o'tdi bechara. Tezkor xodimlar bilan Shayxontohur tumani Jangob mahallasida joylashgan massajxona niqobi ostida faoliyat olib borilayotgan fohishaxona aniqlanib, demak u yerda ikki nafar mijoz va
4 nafar ayollar borligi aniqlandi. Ularning shaxsiy aniqlik kiritish maqsadida ichki ishlar bo'limiga taklif qilindi. Kerakli choralar ko'rish maqsadida hujjatlar rasmiylashtirildi. Biz xizmatimizda davom etamiz. Yengil yelpi hayot kechirib, oson pul topishni o'ylagan va ayol degan tabarruk nomga dog' tushirgan bu kimsalarning qilmishlariga yarasha jazo tayinlanishi muqarrar. Masalan, bir klient bor ekan, olsak maylimi deb. Yo'q, olmayla dedim, men borganimda men o'zim ana qilaman, tushuntiraman dedim. Olmay turinglar qizlar dedim. Hech kimma dedim. Keldim. Kelsam qizlar masalan klient bor ekan deyishdi. Keyin xo'p dedim. Eshikni ochdim, ular kirishdi. Keyin kirishdi ikkita odam. Keyin mana so'rashdi qanaqa masajlar borligini. Men ularga aytdim. Klassik masaj, ventilyatsiya beradi, shuning bormisiz. O'sha qanaqa masajlar borligini. Keyin ular bitta qizni tanlashdi. Keyin o'sha bilan masajga kirishdi. Pul mablag'i birinchidan men so'ramadim ulardan. Men aytdim 300 mingdan 700 minggacha masaj bordim. Ular sizlar mana massajistga qiz bular bilan gaplashasiz, men gaplashmayman dedim. Ular keyin men senga 100 dollar beraman, yur massajga dedi, keyin ikkalov kirib ketishdi. Xo'p, siz bundan oldingi bergan tushuntirishlaringizda sizdan jinsiy aloqa qilish xizmati ham mavjud ekanligini so'raganlik vaqtida siz maxtun ismli shaxsni ko'rsatganligingiz tushunarli bo'lsangiz. Savolni oxirigacha yakunlab olaylik. Maxtun ismli shaxs bilan agar gaplashib kelisha olsa, bemalol nima qilsa bo'lishi mumkinligini aytdingiz, to'g'rimi? To'g'ri. 2020-yil 27 may kuni soat taxminan 20:00 A ismli shaxs oson daromad topish maqsadida B va V ismli shaxslarning jinsiy aloqa qilish uchun shart-sharoit yaratib berib, buning evaziga B ismli shaxsni 100 AQSh dollari miqdordagi pul mablag'lari olgan vaqtda ichki ishlar xodimlari tomonidan aniqlanib, bayonnoma rasmiylashtirilib, tergov bo'limiga taqdim qilingan va tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131 moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, hozirda surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.